Matonat muvaffaqiyatga erishishning yagona yo'li. Jack Londonning Martin Eden asari haqida. Ushbu asar birinchi marta 1908-yilda Pacific Monthly jurnalida nashr etilgan va 1909-yilda Macmillan Company tomonidan alohida kitob sifatida nashr etilgan. Martin Eden va Jack Londonning o'zi o'rtasida o'xshashliklar juda ko'p. Ikkalasi ham quyi tabaqadan kelib chiqqanlar va faqat o'z kuchlari bilan adabiyotda ulkan muvaffaqiyatlarga erishganlar. Jack Londonning o'zi yoshligida ko'plab kasblarni sinab ko'radi. U dengizchi, zavod ishchisi va boshqa turli ishlarda ishlagan. Romandagi Rufning prototipi Jack Londonning birinchi sevgisi Mabel Applegarddan olingan. 19-asr oxiridagi taniqli faylasuflar Friedrich Nietzsche va Herbert Spencer roman qahramonining qarashlarini shakllantirishga sezilarli ta'sir ko'rsatdilar. Martin Edenning dunyoqarashi, Spencerning materializmi va Nietzsche ratsionalizmi va etikasining o'ziga xos aralashmasiga asoslangan. Ko'p jihatdan o'zini o'zi yaratgan odam haqida avtobiografik kitob tan olinishga ulkan muvaffaqiyatga erishgan. Jamiyatning yuqori toifasidagi qizga bo'lgan muhabbati qahramonni o'z-o'zini tarbiyalashga undaydi. U yozuvchiga aylanadi, ammo barcha nashriyotchilar uning asarlarini nashr etishdan bosh tortishadi. Hayotda kamdan-kam hollarda uchraydigan qiyinchiliklar, mashaqqat va tahqirlarni boshdan kechiradi. Sevgilisi tomonidan tashlab ketiladi va nihoyat mashhurlikka erishib taniqli bo'ladi. Ammo na shon-shuhrat, na pul, na muvaffaqiyat, na sevgilisining qaytishi Martinni yolg'on hayotdagi umidsizlikdan qutqara olmaydi. Martin Eden Jack Londonning eng mashhur romani. Roman ijtimoiy va falsafiy ruhda yozilgan bo'lib, ishonch bilan aytish mumkinki, Jack London tarjimai holidan bir necha dalillarni ham o'z ichiga olganligi bilan ahamiyatlidir. Asar uslubi va ravon o'qilishi kitobxonni o'ziga jalb qiladi. Bosh qahramon oddiygina dengizchi yigit Martin Eden bir kuni burjua oilasidan chiqqan boy yigit Arthur Morse'ni bezorilardan himoya qilib hayotini saqlab qoladi. Minnatdorchilik sifatida u Martinni o'z uyiga kechki ovqatga taklif qiladi. Morse'lar oilasi davrasidagi kechki ovqat paytida Martin yuqori darajadagi ma'lumotli va aqlli odamlar oq suyaklar xonadonidan juda katta taassurot oladi. Xonadon egalarining madaniyatli muomalasi, uy devorlaridagi chiroyli suratlar, san'at asarlari Martinni maftun qilib qo'yadi. Ayniqsa u Arturning singlisi Ruth bilan kitoblar haqidagi suhbati tufayli o'zi ham shu oiladagilar kabi ma'rifatli inson bo'lishni va shu bilan Ruthning sevgisiga erishishni niyat qiladi. Shu kundan boshlab Martinning hayoti o'zgarishni boshlaydi. Martin Ruth yashayotgan yuqori doiraga kirishni, u kabi balandlikka erishishni, ular kabi savodli, boy va madaniyatli bo'lishni istaydi. Shu istagi yo'lida kutubxonalarga qatnay boshlaydi va juda ko'p kitoblarni o'qiy boshlaydi. Eng asosiysi, u Ruhga munosib bo'lishni xohlaydi. Martin Ruhni o'zining ilohiy farishtasi kabi ko'rardi. Shunday qilib Martin Eden kun-u tun o'qib izlanib, o'zini yozuvchilikda sinab ko'rishni istaydi. Ruh bilan ham har safar uchrashganda kitoblar haqida uzoq suhbatlar qurishadi. Yozgan asarlarini Ruhga o'qib beradi. Ruh esa bu asarlardagi xato va kamchiliklargagina ahamiyat berib, Martinning tirishqoqligiga, undan yozuvchi chiqishi mumkinligiga ishonmaydi. Ruh Martinni tarbiyalashni, uni o'z yo'liga solishni istaydi. Unga ko'p narsalarni o'rgatish barobarida ishga kirishga ham unday beradi. Martin esa yozuvchilikda o'zining omadini ko'rayotgan edi. Martin Ruhni yaxshi ko'radi. Ruh ham Martinni sevishini tan oladi. Ular bir-birlariga bo'lgan his tuyg'ularini tan olishadi. Lekin Ruhning ota-onasi esa ularning sevgisiga qarshi. Sabab Martin juda kambag'al bo'lishiga qaramay, xizmatga kirishni istamay yurganligi. Martin Ruhdan unga 2 yil muhlat berishini so'raydi va shu muddat ichida o'z asarlari orqali muvaffaqiyatga erishib, o'zining Ruhga munosib ekanligini isbotlashini aytadi. Unga hamma narsani, chekishni tashlashidan tortib, yozgan asarlari unga pul va shon-shuhrat olib kelishiga ishonishini so'raydi.
Afsuski hech kim unga ishonmaydi. Har safar undan ish topishni so'rashsa ham, uning barcha qo'lyozmalarini noshirlar, gazeta va jurnallar ularni qaytarib yuborayotgan bo'lsa ham, rad etilgan bo'lishiga qaramay, u o'ziga ishonishdan to'xtamaydi. Natijada sevgilisi undan voz kechib, og'ir qiyinchiliklarni boshdan kechirib, pulsizlik, ochlik azoblarini yengib o'tib, barcha sinovlar va qiyinchiliklarni boshdan kechirgach, u nihoyat muvaffaqiyatga erishadi. Ochlik, rad etilish, so'z bilan tasvirlash mushkul bo'lgan azoblar Martinni buka olmagan. Lekin odamlarning u omadga erishgach munosabatlari o'zgara boshlagani Martinga qattiq ta'sir qiladi. Hattoki o'zining jonidan ortiq ko'rib sevgani Ruf ham Martin mashhur bo'lib ketgach undan kelib kechirim so'raydi. Bu narsalar Martinni qattiq tushkunlikka tushirib qo'yadi. Nihoyasiz savollar girdobida o'zini o'nglab ololmaydi. Nega endi uni kuniga o'nlab odamlar tinimsiz taklif qiladigan bu kechki ovqatlar u bazmi jamshidlar u ochlikdan azob chekayotganda yordamga kelmadi. Axir bu ziyofatlarga u o'sha paytda muhtoj edi-ku. Unga omad olib kelgan asarlarini u kambag'allik paytida och nahor qashshoqlikda yaratgan edi. Ayni damda esa uning hamma narsasi bor. Pul, mablag', mashhurlik bor bo'lsa, nega endi unga bu yasama munosabatlar kerak? U och qolganida bularning hammasi qayerda edi? Bir necha kun ketma-ket ovqat yemay yozgan asarlari tufayli hurmat qilishyaptimi yoki uning o'zinimi? Yo bo'lmasa uning mashhurliginimi? Buning hammasi juda qayg'uli. Ajablantiradigan tomoni shundaki, Martin Eden moddiy va jismoniy azoblarning shunchasiga bardosh berib, bu ruhiy qiyinchiliklar oldida aziz bo'lib qoladi. Ya'ni u hayotdan, yashashdan ko'ngli qoladi. Ushbu romanda muallif juda muhim va dolzarb muammolarni qoldiradi. Abadiy o'z yechimini topmay kelayotgan savolni o'quvchiga tashlab ketadi. Inson bilimi uni baxtli qiladimi yoki baxtsizmi? Bu savollarga o'quvchi o'zi javob topishi lozim. Shubhasiz, jahon klassikasining yorqin durdonasi Martin Edenni har bir kitobxo'r o'qib chiqishi zarur. Yoqimli mutolaa. Tamom.